Qalblarga iliqlik baxsh etuvchi, xonadoningizga quvonch ulashguvchi yagona kanal Yaqinimga tabrik kanali. Kamina boshlovchi Niloya siz bilan yaxshi kunlaringizda xizmatingizda. Allo, Alo, assalomu alaykum. Assalomu. Hakimjon aka, omonmisiz, sog' salomatmisiz? Ha, rahmat. Biz sizni bugun muborak ayyomingiz munosabati bilan Yaqinimga tabrik kanalidan qo'ng'iroq qilib bezovta qilyapmiz. Rahmat. Azizsiz albatta, sizni qadrlab, ajoyib tilaklar yo'llagan aziz insonlaringiz bor. Ularni tabriklarini o'qib eshittirsam rozimisiz? Mayli. Yashang. Siz bilan jonli efirda jonli qo'ng'iroqni olib borayotgan kamina boshlovchi Niloya bo'laman. Sizni kanalimiz nomidan ham chin dildan muborakbod etamiz. Rahmat. Azizsiz albatta. Ajoyib tilaklarga boy bo'lgan chiroyli she'rlar aynan sizlar uchun. Tinglab turasiz, xo'p? Xo'p. Siz menga Allohning omonatisiz. Umrimning bahori, saodatisiz. Sevsam yuragimning halovatisiz. Sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Ko'nglimni siz uchun fidolik aylab, hatto o'zimdan ham asrab avaylab, jonimni muhabbat taxtiga saylab, sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Har nafas, har tun, har nahorim bilan bir umr, yoz, kuz, qish, bahorim bilan, goh zorim, gohida ozorim bilan sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum mening hayotimning suyanchi, suyukli umr yo'ldoshim. Bugungi ayyomingiz muborak bo'lsin. Hayotimga kirib kelganingizdan beri har bir kunim mazmunli va go'zaldir. Siz menga baxt, tinchlik va muhabbat baxsh etgansiz. Doim yonimda bo'ling. Eng ishonchli tayanchimsiz. Orzularim va baxtim, eng yaqin sirdoshim hamda qalbimning bir bo'lagisiz. Har bir kuningiz nurli va yuragingiz quvonchga to'la bo'lsin. Siz bo'lganingiz uchun mening hayotimda qo'rquv yo'q. Mehringiz bilan har qanday qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tamiz. Sizni chin dildan yaxshi ko'raman. Siz mening qahramonimsiz. Baxtim va taqdirim siz bilan kechirgan har bir kunim bebahodir. Hayotimiz doim muhabbat va tinchlik bilan to'lsin. Ayyomingiz muborak bo'lsin deya ajoyib tabriklarini yakunlaganlar. Allo. Ha, eshitdim. Eshitaman. Hakimjon aka, sizga ushbu ajoyib tabrikni aynan mehribon jufti halolingiz, turmush o'rtog'ingiz Naziraxon opa yo'llamoqdalar. Ha, Va ushbu tabrikka qo'shiladilar farzandlaringiz Muslimaxon, Izzatullobek va Hadicha bonu ham sizni ayyomingiz bilan muborakbod etmoqdalar. Rahmat. Azizsiz albatta. Ajoyib tabrigimiz sizga yoqdimi axir? Ha, yoqdi, yoqdi. Bugungi kunning taassurotlari qanday? Bugun qanday yangi kunni qarshi oldingiz? Axir bugun tavallud ayyomingiz bo'lsa. Bu qanaqa gap? Yaxshimi hammasi axir? Taassurotlar. Yaxshi, ha, yaxshi. Aha. Yomon bo'lishi mumkin ham emas. Aynan bugun muborak ayyomingiz, chunki sizni qadrlab e'zozlagan insonlarning qurshovida bo'lsangiz kerak har holda. Ha, shetdan, shetdan. Yashang. Umringiz ziyoda bo'lsin. Keling endi siz ham biz orqali mehribon insonlaringizga iliq ikki og'iz bo'lsa-da niyatlaringizni qoldirsangiz. Yaxshi tilaklar uchun rahmat. Bo'lgan. Baxtingiz sog' bo'lsin hammamiz. Ilohim. Ota-onamiz rohatimizni o'tsin. Inshaalloh. Xursand bo'ldim. Azizsiz albatta. Ajoyib tilaklarga munosib inson bo'lganingiz uchun aynan sizni bizni kanalimiz orqali qutlamoqdalar. Ilohim oilangizga qo'rg'on bo'lib, suyangan tog'i bo'lib, ishonch va suyanch, tayanch bo'lib, ularni boshlariga bosh bo'lib yuring. Sizga uzoq umr tilaymiz. Hakimjon aka, omon bo'lasiz hamisha. Ha, rahmat. Xo'p, bo'ladi, ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat sizlarga ham e'tiboringiz uchun. Arziysiz albatta. Omon bo'lasiz, hamisha o'zingizni ehtiyot qiling. Ha, charchadim. Xo'p, bo'ladi, rahmat sizga. Yana bir bor assalomu alaykum yaqinimga tabrik kanalining hurmatli aziz muxlislari va kuzatuvchilari. Bizning galdagi qahramonimiz aynan ajoyib tilaklar sohibi Islomov Hakimjon aka bo'ladilar. Bugungi sana 2025-yil 26-iyun sanasida tavallud topgan barcha yurtdoshlarimiz singari Hakimjon akamizni ham ayyomi bilan muborak 39 yoshi bilan yana bir bor qutlab qolamiz. Ushbu tabrikni aynan biz orqali yo'llayotgan, ajoyib kunga bizni g'oyibona sherik qilgan Naziraxon opamizga alohida tashakkurlar izhor etamiz. Ilohim baxtlari to'kis bo'lib, qo'sha qarib, aziz farzandlarining rohat farog'ati va baxtu kamolini ko'rib yursinlar. Sizlar bilan Yaqinimga tabrik kanali va ushbu kanalning boshlovchisi Kamina Niloya bo'ldi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.